Assalomu alaykum. Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani Andijon mavqeida joylashgan Berdimurod Furqatni xonadoniga tashrif buyurdik. Ushbu yo'nalish bo'yicha loyiha paket yo'nalish bo'yicha kiritilgan. Hozirgi kunda mijozimizning xonadonida bir qator loyiha paketlari mavjud. Bugungi kunda mana Furqat akaning o'zlari bugungi kunda hozir xonadon daromadini oshirish bo'yicha 20 milliondan daromadni 70 milliongacha oshirish maqsad qilganlar. Mana hozir bu molxonasi hozir katta mollari daladaligi sababli hozir kichkina mollari qolgan bu yerda. Mana hashaklari.